Mani mensim adı birinci ayolum, Fatime Zuhra kızım var. Bize erkek adamız, erkekler hiç kaçan ayolga boysunup yaşamaydı. Bu cigarlar hazı bundan vazgeçkendi, geçe tabiat, dedi. Başka ayolla kebi bahtlı olup yaşaçlarını cüdeyen koklayan bolardım. Mislana aydor demokçum asma aleyken, kars! İki koldan çıkadı. Doğrusu neysem kozağıydı, o kaçıp gitken de. Gayracan, nama dert o sizin ezi yaptı? Hayatta mazmundu, ben oldu, yaş olmayıp, ben de yok. Kışlada bugün de ki, sigır sağış. Bu halatla boladı. Yakşı yaşadıyız. Uyuyagınımızca. Az izni bir çekesinden çıkıp git yaptı da. Şunu yutamam. Ve halen ki bu cüda katta cinayet bir içinden. Cinayet bu. Her kanday ağır vaziyetten ham. Çıkıp gitse bo'ladi. Ama muhimi mana shu og'ir vaziyatdan çıkıp ketayotgan chog'larda siz o'zligingizni yo'qotib qo'ymasangiz bo'lgani. Zero shoir yozganidek, o'zliging yo'qotma hayot bog'ida. Totirik ekansan, saqla o'zingni. Assalomu alaykum, o'zligini saqlab, oilasini tishida tishlab bo'lsa-da, farzandlari uchun chiroyli bir meros qoldirayotgan azizlar. Demak, biz yor-yor dasturi ijodkorlari bugungi ishimizni boshladik. Assalomu alaykum azizlar. İlahım hiç kimde ağır vaziyetler bulmasın. Lekin şunday vaziyetlerge uçurup olsak doğdurup olmayalık. Şu vaziyetten çıkıp geçiş yolunu topuş siz bilen bizi kolumuzda. Assalomu alaykum aziz dostlar. Ben her daim sizlerge sağlık selametlik dileyim. Doktor Murat aka her daim sağlık selametlik dilediler. Çünkü sağlık bo'lsa, selametlik bo'lsa, hemen narsa bo'ladi. Demek dasturimizdan başlayamız azizler. Men esa kuyovlikka nomzodni chaqiraman. G'ayrajon Abdullayev 48 yoshda, Namangan viloyatidan. Ajrashgan ekan shu gapni aytgim kelmaydi, lekin aytishga majburman. Afsuski. Kasbi agronom ekan. G'ayrajon keling qani. G'ayratjon Abdullayev yoshi 48da Namangan viloyatida tavallud topgan. Ikki marotaba oila qurgan. Afsuski, ikkala nikohi ham omadsiz bo'lgan. Egizak qizlari bor. Bugungi kunda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadi. Hayotdagi shiori: ko'p o'qiydigan olim emas, o'qiganlaridan foydalana oladigan olimdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hojona assalomu alaykum. Muhabbat opa assalomu alaykum. Assalomu alaykum. İki mette turmuş oyla kurgan ben. İki mette? Ne kadar doğrusu ne diyor? Ha, iki mette oyla kurgan ben. Üçüncüsü etmeyin bakat. Yok. İki tane oldu. Benim yensim adı birinci ayolum Fatime Zuhra kızım var. Turmuşke bergen ben, turmuşke çıktım. Vay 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 vay. Lallariz, uzun iç yaştasın? 48 yaştım. Yakşı vakali ergi berip tere kare. İki ta kız izi, apat izi. Hoş gayretin iştemiz. 96. yıl üylengen ben. İçki yobolib yaşadım da. Şunu aytmoqchi edingiz, xursinib qo'yganingizdan nima gap ekan bu odamda deydim men. 99 yil tug'ilgan qizlarim. 2000 yil ajrashganmiz. 96'da uylanib tura, 2000 yil. Uylangan keyin. Yo'q. 1 yil o'sha yoshiga yetmagan ajrashganimda. Belimcha edi bo'lgan bo'ldi. Demak, birinchi ahli ayolingiz bilan ichki yo'likda yashagansiz. Oilaviy sharoitimiz oilamiz katta. 5ta singlim, 2ta o'g'il bo'lamiz. 97 yıl harbi kuruluş bölümünde işledim. Gayracan, ne dert o sizin ezi yaptı? Yalnızlık ezi yaptı. İçki yok olup yaşayış ağır buldu. Ha, cüde yakışı yaşardık. Koymadı da. Kaynam. Hemen sigarlar. Şimdi geplerde hiç şart bastır. Ben sıkılgen izden bilinip durup da bölüm. Boş izden anca mıca taşmış utgen iken. Allah'ım bir ağa gebersin. İkincisi de ne mi buldu? Bundan beter. Mensimizden doğrusu uyuyacağım yoktu. Otayla bile yaşardık. İç köy buldum. İç köy bugünden ki... İkinci gün. İkinci gün. Yok birinci. Ha, yaşabildik. Üzümde üç esken bu arada haddini. Allah'ı da. Ha, bu katın imam şu mensimizlik ki öttü. Şu bilen uyuyacağı satıldı. Neye satıldı? Bana satıldı. Üzümü bilmem. İyi. Uyuyacak satılgenden ki hatun düğüge bordum. Bitti farzandım var Rukşan'a kız bala. Uyuyacak kılamız dedim, Murosa kılamız dedim, aile dedim. İçkiye bölüp yaşadım, Türkiye'ye gitti. Hatun iz. Kayıtıp telefonu mu kumadık? Kimadı? Kimadı? Sinimge telefon kuptu, herkes öyle mal olursunlar, ben hayatım yakışı. Şimdi yol kızı yaşayıp ben, 4 yıl, 5 yıl, 1 yıl 5. yıl. Hatun iz var mı? Yok. Hazır, yaşayışki cay yok o satılgenimiz. Uyuyacağım var hazır. Yaşayıp yürüyüş. O da bir namı izledim. Yok, alın namım demez. Üçe üyede yaşayıp yürüyüp. Kıvartire. Ha, kıvartire.
Sıxonada pomidor, bodring, bulgariski, hammasi yetishtiramiz. İşlayotgan joyingizda uy-joy qilib qo'yishgan edi sizga. Ha, xudo xolasa. Shunaqa. Bu sıxonada alohida bitta xona qilib beradi. İki xona. İki xona. Men bu yashab turasam, men yotib turasam deb shunday ishlaysiz. Ishlayman, shu yerda yotaman, shu yerda turaman o'zim. Bu endi bularni shaxsiy joy emas. Shaxsiy emas. Agar ketsa, yana chiqib ketaveradi o'tda. Boshlig'ingizning otini nima dedingiz? Muzaffarxon. Muzaffar aka, sizda saxovatpesha insonlar bor ekan. Xudo xohlasa, g'ayratjon o'ylanganlardan keyin albatta bir xonali bo'lsa ham uyga yordam berasiz degan umiddamiz. Chunki baribir o'zingizni mana shu nima deydi, kadringizni, ishchingizni hech qachon xor qilib qo'ymaysiz. Bu yigit nimanidir gapirmoqchi to'lib turibdi, lekin chiqaza olmayapti. Hayotdagi balkim rosa mehnatkashligi, o'ta hammaga ishonuvchanligimi? Shu yuragingni ber desangiz, o'sha odamga baxshida qilib yuboradiganlardan u, lekin o'zi shu ko'chada qolib ketadiganlardanmi deymanda, yana bilmadim. Nima gap o'zi? Tinchlik, yaxshi. Yigit yig'lamasin dunyoda deydi-ku. Nimaga yig'layapsiz? Yo'q, yig'laganim yo'q, yaxshi. Men bu opa singillaringiz yordam beradi. Şey, ikkinchi ayolga uylangandan keyin singillar bilan bordi keldi to'xtandi, chunki qarshidida bular. Aha. Hayotda mazmunli, ma'noli yasholmayapti. Menda yo'q. O'zimga ota-ona ketgandan keyin shunaqa bo'ladi, g'ayratjon. Qo'l bo'ldim. Yo, xor bo'lmaysiz. Mehnatingiz bor, kuchingiz bor, qo'lingiz bor, oyog'ingiz bor. Xudoga shukr, ko'zingiz ko'ryapti. Hech qachon tushkunlikka tushmaydi. Birinchi o'rinda shu mani shu darajaga yetkazgan shu xo'jayinimga umr uzoq bo'lsin, Xudodan so'rayman. Alloh bersin bunga. Bu menga beryapti. Minnatdorman. Hozir o'zingiz yurib keldingizmi? Ko'tarib kelmadingizmi? Yo'q, ko'tarib kelmadim, Xudoga shukr. Mikrofonni ushlab turibsiz, hech kim yordam bermayaptimi? Yo'q, qo'lingiz ko'taryaptimi? Rahmat. Hozir ko'zingiz oqqanda yoshingizni o'zingiz artyapsizmi? To'xtatib ko'rsatyapsizmi? Yo'q, o'zimiz. Qanchalik baxtlisiz? Ha, qani xor bo'lganingiz? Rahmat sizlarga. U xor bo'lishni Xudo ko'rsatmasin. Yaratgan egam har qanday lahzada ham o'z bandasini xor qilib qo'ymaydi. Xo'p, G'ayratjon. Yaxshi. Endi Muhabbatxon, bu yigit bejiz ko'z yosh qilmayapti. Jigarlarda. Bu jigarlarni juda yaxshi ko'radi. Hammasini yaxshi. Ana, bu jigarlar hozir bundan voz kechgandiga chidamayapti. Ular voz kechgan, ota-ona yo'q. Bu hayotda bu yolg'iz o'zi qolib ketgan. Men unasini tushunib turman, Amira opajon, lekin ozgina motivatsiya bermasak, hozir ho'ngrab, erkak kishi bitta ho'ngrasa bilasizmi, qanaqa yomon yig'laydi. O'shanchi men to'xtatib qo'ydim-da. Opa singillaringiz Xudo qarani tortib qo'ydi. Opa singillaringiz Xudo xolasa, shana shu ko'rsatuvda ko'radi-da, voy, shunday. Ukamiz bilan aloqani buzib-buzadi, ertadan siz bilan aloqani boshlaydi. G'ayratjon, ilohim boshqa yig'lamang uka. To'lib turgan paytda yurakni hech qachon to'xtatib bo'lmaydi, Amin opa. Biz esa mana shunday bir savobli ishni boshlaymiz azizlar. Xo'sh, bo'lmasam G'ayratjon, keling yoningizga yana bitta chaqiraylik-a kuyov to'ralikka nomzodni. O'sha chaqirmasizdan oldin bitta gap bor. Marhamat. G'ayratjon, bizga hozir kelinlikka chiqadigan davogardan deymiz, nomzodlarimizga nimadir deb javob berishimiz kerak, yo o'zimiz uchun bilib qo'yishimiz kerak. Siz hozir Angrenda yashayapsiz. O'sha ketgan joyda. Mabodo chiqadiganlardan bittasi ko'yningizga ma'qul bo'lib qolsa-yu, u yoki siz ham unga ma'qul bo'lib qolsangiz, siz Angrenga qolib ketasizmi, Namanganga qolib ketasizmi? Angrenda qolaman. Namanganda joy yo'q. Angrenda kvartira olaman, uy quraman bu yil, Xudo xolasa. Bo'ladi. Demak, siz shuni tezgina uy olib hammasini. Xudo xolasa. Ha, bitta inson bo'lsa bo'ldi buni. Endi ichki yo'q bo'lmasin. Endi ichki yo'q kerak emas bo'ldi endi. Ichki yo'q qilmoqchi bo'lganlar, bu qachiyam man etiladi G'ayratjonning hayotidan. Endi haqiqatan ham G'ayratjonning hayotiga nur bag'ishlayman deydiganlar bo'lsa marhamat. Biz esa kuyov to'ramiz nomiga yana bitta kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. Yaxshi bo'ldi. Qudratilla Haydar Aliyev, 38 yoshda. Asli Farg'ona viloyatidan. Hozirda esa Toshkent shahrida istiqomat qilar ekanlar. Ajrashgan ekanlar, tadbirkorlik bilan shug'ullanar ekanlar. Qudratilla, kelingchi. Voy, bu ajrashganlar ya. Qudratilla Haydar Aliyev, yoshi 38 da. Farg'ona viloyatida dunyoga kelgan. Bugungi kunda Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan, 2 nafar qizi bor. Hozirda tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Hayotdagi shiori eng zarur ilm zarur emaslarini esdan chiqarish ilmidir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. O'zingiz yaxshimisiz, Qudratilla? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. 38 yoshda ekansiz, Farg'onadan ekansiz, hozir Toshkentda istiqomat qilayotgan ekansiz. Albatta. Nima ish bilan shug'ullanasiz, tadbirkorlik bilan? Musiqa yo'nalish. Musiqa?
san'atkorlarimizni musiqa instrumentlari bilan ta'minlash bo'yicha o'sha o'z hissamizni qo'shamiz. Nimaga ajragansiz? Noshukurlik, to'xlikka shug'lik, mashina. Bolangiz bormi? Ha, bor. Nechta? Ikkita qizim. Ikkita qizingiz bor, necha yoshda? Men aytdim-ku, hozir kulib turgandan qo'rqing dedim. Hozir qarab turing. Necha yosh? 8 yosh. 5 yosh. 5 yosh. A bir 7 yil, 8 yil yashabsizdi? Albatta, yashadim. Yaxshi yashadingiz? Yaxshi yashadik. Lekin uy yog'inimizcha. Xullas turmushimiz bo'lmadi, ancha lekin juda ham yaxshi, baxtli oiladik. Ku juda ham ko'p odamlar havas qilardi. Bilmayman qanaqadir ko'staydi shakli. Oilaviy kelishmovchilik, janjal bo'lavurdi, bo'lavurdi, mana shunaqa qilib bir-birimizga borgan sari, sovuqchilik bo'lib, sovuqchilik kuchayib ketib qoldi. O'zingiz ota-onangiz Farg'onadami? Ota-onam adamlar o'tib ketganlar. Alloh rahmat qilsin, onamlar hayotlar. Onamlar birga shu yerda shaharda yashaymiz birga. Joyingiz bormi hozir endi? Ha, bor. Xudoga shukr. Xotiningiz bor. Bola-chaqasini olib, bolalarni olib ketdimmi hozir? Yo'q. U uyni tashlab o'zim chiqib boshqa uyga harakat qildim keyin. Ha, oldin olgan uyni kelinga bolalarimizni tashladi. Ha, u o'yladi endi. Erkakni shuni qilgan. Ha. Shunda kostyumini ilgan, yelkasiga ketgan. Shu. Shunaqa bo'ldi. Uydan hattoki bitta tufli, pufli, televizor, milliz, unaqa narsalarga vaqti mayda chudalarga e'tibor bermasdan shunda chiqib ketdim, bo'ldi. Turmushga chiqdimmi? Bilmayman lekin. Bolalaringizdan xabar olmaysizmi? Yo'q, chunki bolalarim ko'rsatmaydi. Birinchidan, Zaksdan o'tgansizlar, o'tgansizlar. O'tgansizlar, hali Zaks turibsizlar. Yo'q, yo'q, ajrashganmiz, qonuniy ajrashib ketdik. Endi uylansangiz, yana Toshkentda yashaydimi yo Qo'qonga olib ketasizmi? Ko'ramiz, lekin kindik qonim to'kilgan joy bari ketaman da qachon deb. Lekin hozir yashayapsiz. Ha. Nechta o'g'ilsizlar? Biz 5 ta o'g'ilmiz. 5 ta o'g'il bo'lsangiz, men o'ylagandim, agar bitta o'g'il bo'lsa, borish shart deb o'ylagandim. Endi albatta bularni o'zi biladi. Xo'p, Qudratilla. Shu bo'lmagan joyi, sovuqchilik tushgan joyi, faqat qaynona, uchinchi shaxs aralashuvmi yoki er-xotin o'zingizlarda ham nimadir shu bir-biringizdan itardimi? Asosan mana gapimga itoat qilmaganim bo'ldi. Chunki men unga o'sha davlat ishida ishlardi. Endi ish yomon emas, to'g'ri, lekin borib kelgan taksi pulini o'zi ham oyligidan ko'proq edi. Xo'p. Keyin ishlamay qo'ya qoldisam, yo'q, qarochi sinim ishlaydi, boshqa qiladi. Men u bilan birga ishlayman, yo'q dedi. Shu xullas Kuni kecha bir kelgan maktubni o'qib beraman, Qudratillajon. Muhabbat opa, yor dastur barchaga assalomu alaykum. Men hayotimdagi bir voqeani gapirib beraman. 3 qizim bor, o'g'limiz yo'q. Ammo turmush o'rtog'im hayotlarida boshqasi bo'lganligi tufayli bizdan voz kechmoqchi bo'ldilar. Oyoqlarini tagiga yotib olib jon adasi. Keling, bo'lmasam shu oilani kuydirib keta qoling, o't qo'yib keta qoling deb har qancha bo'lsa-da men o'zimni makrimni ishga soldim. Yillar o'tib, turmush o'rtog'im o'zgardilar. Men ularga chidadim. Nima desalar ham o'sha ayolidan da yaxshi bo'lishga harakat qildim. Hozirgi kunda, xo ishoning, xo ishonmang, bu ayoldan voz kechganlar men bilan baxtli yashayaptilar, deb yozyaptilar. Ko'ryapsizmi? Agar ayol men aytmoqchi bo'lganim, erkak kishi ko'chani odami, Amir opa, To'xtamurod akamga ko'p gapirmasa ham biladilar o'zlari, yoshi ulug' otaxon. Lekin shunaqa joy bor-da To'xtamurod aka, yaxshi erkaknichi, ayolchi joni jahdi bilan 40 bitta makrini bo'lsa ham solibchi, olib qoladi-da. O'sha ikki tomondan bittasida hech bo'lmasa-chi, ko'proq oilaga nisbatan e'tiqod bo'lish kerak-da. Ko'proq. Endi ko'pincha bu narsa ayolda bo'lishi kerak-da. Oilani saqlab qolish ko'pincha ayolda bo'lishi kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Yo, noto'g'ri gapirdim. Endi tenglik buzilgan bo'lsa men o'zim o'ylayman. Bu yerda endi mana hozir o'sha ayol, xotiningiz hali muhabbat juda chiroyli o'qib berdingiz. Men ham bilaman shunaqa oilani. Ikkinchi xotinga ketib, xotinini tashab, hammasiga chidadi. Hozir endi o'sha er etsam qo'polroq bo'lar, xotiniga sajda qilish darajasida mehribon. Ayollarda-da o'sha xotiningiz sizni ko'rib turgan bo'lsa,
ikkita qizimni turmushga berishim kerak. Ikkita qizimni turmushga berganda eshingda edi, otasi turish kerak. Yomon ota emas edi. Bitta shu ishga ishlamagin deganga tashabman chiqib ketdimmi? Onam bugun bor, ertaga yo'q. Senim ertaga turmushga chiqadi, o'zini hayoti bo'ladi. Men nima ish qildim degan savolni o'sha ayol berish kerak. Agarda o'ziga shu savolni bersa, ikkita farzandi uchun hayotini qurbon qilish kerak. Yaxshi ona. Agar da yengiltay bo'lsa, ha nima bu bo'lmasa, boshqasini topish qiyin, boshqasi sizni ikkita qizingizga ota bo'lish qiyin. Kuni kecha ikkinchi marotaba turmush qurgan bir dugonamga aytdim. Ko'rsatuv haqida gap ketdi. Men aytdimki, baxtlimisan desam, baxtliman dedi. İkinci turmuşdan baxtliman deganlarni eshitib xursand bo'lyapman. To'g'risi, ilon baxtli bo'lgan desam, oldidagi bu yoq tomondagiga qarab yig'lab o'tirdi. Hozir bir narsa desam, aytadi ham yoqdan televizordan chiqib. U baxtimni Xudoyim hech kimga ko'rsatmasin. Chidab yashayapman. Erimam menga chidayapti, mana bunga chidayapman. Kimga kerak xo'ja ko'rsinga hayot? Mayli, nima bo'lganda ham hamma narsa bo'libdi. Hayot o'tyapti. Ey g'ayratjon, qudratli. Hayotchi shunaqangi bir qisqaki, hozir bir soatdan keyin nima bo'lishini bilmaysiz-da inson. Bitta inson bilan maza qilib til topishib, maza qilib yashashga nima yetsin? Nima yetsin? Endi siz ham ha deysiz, bu ham hozir boshini qimillatadi. Men sizlarni aybdor demoqchi emasman, lekin qarz ikki qo'ldan chiqadi. O'zim ham juda asabiylashadigan bo'lib qoldim. Yo'q, hozir mana ikkalasiga qarab turibman deb. Oyda yigitlar. Muhabbatxon, ikkala men bu yigitni qo'lidan bordir. Men aytyapman-da Qudrat, yashang Qudratillajon. Erkakning ishini qilyapsiz-da. Yo'q, bu yigitni qo'lidan yomonlik keladigan emas-ki. Yo'q, o'zidan o'tgan ozgina. Ozgina o'tgan endi. Hozir ikkinchisi nima desa chidaydi endi. Chidaydi endi. Endi baribir ornamiz uchun. Lekin biz erkak odammiz, erkaklar hech qachon ayolga bo'ysunib yashamaydi. Lekin ularni hurmat qilib yashaydi. Yashang, yaxshi. To'ppa to'g'ri. Xo'p, G'ayratjon, Qudratilla, demak, har ikki tomon ham demak, ajrashgansizlar. A? Bu yoq tomon tinch, hali hech kim o'rta yo'lda emas-a? Yo'q. Demak, bu ishni ko'rsak bo'ladi. Xo'p, olib qolgan hozir ko'ningizdagi eng oxirgi gapni olib qoling. Dastur oxirida so'rayman, G'ayratjon sizdan ham. Men esa hozir kelinlikka nomzodlarimizni chaqiraman. Mahbuba Xoshomirzayeva 37 yoshdalar. Qashqadaryo viloyatidan kelganlar, turmushga chiqmaganlar, kasblari hamshira. Mahbuba Xoshomirzayeva yoshi 37 da, Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan, kasbi hamshira. Bo'lajak turmush o'rtog'i eng avvalo iymonli, e'tiqodli bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori: hamma uchun suyukli bo'lish doim ham bizning qo'limizda emas, lekin jirkanch bo'lish doim bizga bog'liqdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum barchaga. Ko'rishganimdan xursandman. Biz ham sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Ko'zlari kulib turadigan qizlar ekan. Xo'sh, kim qoldingiz betga? Endi hayotda har xil vaziyat bo'lar ekan. Ko'rsatuvni doim kuzatib borib turaman. Endi to'g'ri, men yoshman, lekin baxt uchun odamzod ba'zan tavakkal qilib turish kerak ekan. Buni ham barcha qizlar kabi, boshqa ayollar kabi baxtli bo'lib yashashlarini juda ham xohlagan bo'lardim. Juda ham to'g'ri, yashang. Lekin o'zingiz ham turmushga chiqmagansiz. Yo'q, hali o'zim turmush chiqmaganman. Xo'p, men sizga aytib qo'yaman, mabodo kimdir sizni yaxshi ko'rib qolsa, sizni ham uzatishimiz mumkin, aytib qo'yay. Uzatib boramiz. Xo'sh, Mahbubaxon. Assalom. 37 yoshda ekansiz. Kasbingiz hamshiralikmi? Ha, hamshiralik. Qayerda ishlaysiz? Toshkentda tikuvchilik sexida ishlayapman. Tikuvchilik sexida ishlayapsiz. Hamshiraligingiz qilmayotibsiz? Yo'q. Hamshiralik kasbi bor ekan, Omin opa. Ham hamshira, ham tikuvchilik. Yaxshi. Endi shu ota-onangiz bormi? Ha, ota-onam bor. Qayerda turishadi ular? Qashqadaryolik ular. Ha. Bizlar ko'p tilda oilaga, 8 ta kishimiz. 8 ta bola chaqasilar. 8 ta oilaga bizlar. Sizlar o'g'illar? 4 ta o'g'il, 4 ta qiz bizlar. Ha, hammasi turmushga chiqqan uylar. Ha, hammasi turmush chiqib ketgan, yo sharoitni bilmadim, yo anaqami. Endi bularni vaziyati shunaqa taqozo qilganki, boshda yashirish kerak emas, endi aytish kerak. Boshda endi o'qiyman, o'qiyman deganlar. Endi bizning sharoit faqat o'qish bilan bog'liq bo'lgan hayotimiz. O'qiyman deb erga tegish xohlamaganlar boshida, keyinchalik sal yosh o'tgan sayin so'rovchilar kamayadi baribir ham. To'g'ri. Bozani ikkiyog'iz gapirsangiz, xudo xolisi yig'lab yuboradi-ki, yaxshi bo'ladi. Ha? Yo, endi yig'lash ham kerak, endi yengil tortish kerak odam, lekin iloji yo'q, baxt uchun kurashish kerak odam. Boshqa variant yo'q. Menga juda ham yoqyapti-da. Agar siz mana shu tarzda hayotni davom etadigan bo'lsangiz, juda katta motivatsiya bor hozir sizda. Juda hayotga bo'lgan qarashlaringiz menga yoqyapti. Lekin chi, Mahbuba rosa mehnatkash qiz.
umuman mehnatdan qaytmaydi. Sharoitimiz qishloq joyda bo'lgan. Xo'sh, u qora mehnat, u ishlari, u bu narsadan sigir sog'ish. Ha, albatta, sigir qishloqda bo'lganidan keyin sigir sog'ish bu holatlar bo'ladi. Dangasaroq kuyov uchrab qolsa o'ldi ekan. Ya ya, kiyona tarbiya qilmaydi. Bunaqa chaqqan qizlar borib, o'sha yerda jirini jirlab ketadi. Yo, ishoning, aynan mana shunaqa qizcha uyga borganda nol. Nol, nol. Shaxsan bittasi o'zim. Akangiz gah desa ham hozir ham qo'liga jim o'tirib qolaman. Sababi oila kerak. Oila kerak. Sababi farzandlari ko'zda yosh bo'lmaslik kerak. Sababi ayol kishi turmushga chiqqandan keyin o'zidan voz kechish kerak. Buni gender tenglik deydim, boshqa deydim, men uchun baribir. Lekin men shaxsan ayol sifatida o'zim hayotga qo'ygan talablarim bor va o'zimni ichki dunyo qarashimdan kelib chiqqan oilaviy intizomim bor. U nima? Muhabbat Hamroyeva bilan Baxtiyor Ergashev tomonidan tuzilgan oiladan farzandlarimga juda chiroyli oila qolish kerak. Bu juda katta meros qolish kerak. Bu o'zidan kechdi degani farzandlar uchun hayotini boshladi degani bo'lmasa, ayol bo'lmasa, ota bo'lmasa, ona bo'lmasin. Tamom. Bizning hayotda shiorimiz shu. O'zini qurbon qilib oilani saqlash uchun harakat qiladi. Bizda yo'qmi deysiz? Ehe, qancha nimalar. Lekin hozirgina Maqsudaning bitta gapi yoqdi menga. Hayotda hamisha kurashish kerak, yashash kerak. Juda ham to'g'ri shu narsa. Xo'sh, Mahbubaxon, endi mabodoga deb aytib ketyapman. Namangan viloyatidan bo'lsa ham, ajrashgan bo'lsa ham maylimi? Uni o'ylab ko'raylik. Yo'q, hozir o'ylashga vaqtingiz qolmadi sizni. Yo'q, qolmadi. Men bayamdan ota-onam bor mana. Xo'sh, bo'lmasa, Mahbubaxon ham, Maqsudaxon ham eng avvalo baxtini topsin har ikkalasi ham. Va menga aynan yoqqan tomon mana shunday jiyanlarni xolajon ketdik deb olib kelishi. Bo'lar ekan-ku. Bo'ladi. Jiyanlarni kelishi birinchi marta o'zi turmushga chiqmagan. Lekin xolajonizdan chiqasiz. Nimaga yolg'iz yashar ekansiz deb olib kelgani uchun biz Maqsudaxonga rahmat aytamiz. Bu Mahmudxon. Sabablari ko'p. Yo'q, to'xta. Shoshilganida gap bor. Ha, tezroq chiqsin xolamiz. Ketsa bu yomon zamon. Gapirmang, mikrofonni olingchi. Ya sabab bor deyaptilar. Yo'q, sababi o'rtoqday bo'lib qolganmiz. Baxtli bo'lishlarini, bularning ham haqlari borligini isbotlashim kerak. Men kichkina sababchi bo'lib qolishim kerak deb harakat qilaman bu narsaga. Shundoq qaradingizki, yor-yor dastur ketyapti zo'r tilida. E, ana mana ilojim bor ekan, olib keldingiz. Bitta imkoniyatim bor ekan-ku deb tavakkal qildim. Ana, singlim. Nima qilib yuribmiz? Qizlarimiz bor ekan-ku, biz bilmaymiz. Bu yigitlarimiz savoli bordir. Yaxshi. Ha, qani? Men bitta ko'rishda hech qachon bitta qarorga kelib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Albatta, juda ham haligi bu hayot o'tgandan keyin hali qatunni ham puflab ichadi dedi. Albatta, albatta. Shunaqa. Albatta. Savolingiz yo'q. Savolim yo'q. Xudo xolasa agar taqdirlar tutashgan bo'lsa, o'lib ketadi. Bir marotaba kuygan insonchi juda ehtiyot bo'ladi-da, ikkinchi marotaba qatunni ham puflab ichadi. Haqiqatan ham. Qum zavodiga, yoz zavodiga ketsa oxirgacha o'qib ko'ringchi deydi-yu. Ro'yxatni oxirgacha o'qing deydi-yu. Ha, yaxshi. Xo'sh, bo'lmasa, hozircha sizlarga biz javob beramiz. Studiyani ortida bizni kuzatishda davom etasizlar. Ilohim baxtinglar ochilsin. Sog' bo'linglar. Mahbubaxon, bizni kuzatishda davom etinglar, marhamat. Sog' bo'linglar. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Gavhar Ikromova, 35 yoshdalar, Toshkent viloyatidan. Ajrashgan ekanlar, kasblari o'qituvchi ekan. Gavharxon, keling. Gavhar Ikromova, yoshi 35 da, Toshkent viloyatida tavallud topgan. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Kasbi o'qituvchi. Bo'lajak turmush o'rtog'i madaniyatli, ma'rifatli bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: eng muhim ilm nima? Yomonlik qilishdan qaytaradigan ilmdir. Yaxshi keldingiz. Siz kimmi bo'lasiz? Yaxshi. Amakisining ayoliman. Amakisining ayolisiz. Yanga, yangasiz. Ha. Nima bo'ldi, ajrashdingiz? Birinchi beradigan savolimiz. 2010-yil turmushga chiqdim. 2 oy yashadim, keyin kelishmadik-da. 2 oy nechida kelishmadik? Anaqa, ovsinim aralashdi-da ko'p. Farzand bormi? Yo'q. Nimaga turmushingiz bo'lmadi? To'g'risini aytsam, qozoq edi, olib qochib ketganda. Nima deydi? Bir ko'rib gaplashib, nima qilmagan? Yo, bu jinoyat, odam o'g'irlash degan jinoyat qonunida modda bor. Odam o'g'irlashga kiradi bu. Qanaqa olib qochib ketsa, siz ertasiga dod faryod qilishingiz kerak edi, ota-onangiz dod faryod qilish kerak edi, ma qizimni o'g'irlab ketdi deyish kerak edi. Qayoqdadir moyillik bo'lgandir-di? Yo'q, to'yda gaplashib ko'rasiz, ana qilsa yoqtirsa, keyin nima sovchi keladi deganda, keyin ular mashinada
da ko'pchilik bo'lib kelishganda, keyin sudrab olib qochdi shu bilan. Siz nima? Keyin sudrab shu bilan qochgan viloyatdan qatida. Quyichirchiq. Quyichirchiq. Ha, Saldatskiy tomon. Ha, ha, ha. Shu tanimaganman. Gap so'zimiz bir-birimizga kelishmadi. Ham yana uni ustiga anaqa ovsini ovsin boshqarar ekanda oilani endi. Qaynanam bor edi. Qaynanam anaqa endi kasal bo'lgani uchun oilani qaynana nima ovsin boshqarar ekan. Xullas ko'p aralashdi-da endi. 2 oy ichida. Ha, shu keyin 20 kunligimda bir ketdim, uyga ketib qoldim, qochib keyin shu bilan uydagilari borib yana olib ketdi. Keyin olib ketgandan keyin yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi, kelishib ketasizlar dedi. Yo'q, borgandan keyin yana shunaqa bo'ldi. Keyin 2 oy deganda keyin uydagilar chaqirib olib ketinglar deb. Endi to'xtang, sizni olib qochib ketgan bo'lsa. Rad ket qutdilar deb, qochib keyin. Olib qochib ketgan bo'lsa, qidiruvga bermadinglarmi, boshqa yerga? Yo'q, endi dadam anaqa deganda ketgan qizni qaytarib olib kelmaydi endi. Uyatdi. Shu bilan ular keyin qog'oz yozdirib oladi borganingizdan keyin ana ko'ndirishadi-ku. A siz o'shanga jimgina ko'naverdingiz 28 yoshda. Yo'q, olib qochyapti deyapsiz. Bu og'zingizni bir chekkasidan chiqib ketyapti-da. Shuni aytaman. Vaholanki bu juda katta jinoyat bir ekan. Nima jiyanim bilan ketyotdim. Onam yotardilar-da endi uyda. Keyin qizim dedim, nimagadir ko'nglim g'ash borma dedi. Keyin nimaga desam, dadamning endi singillarining uyda to'y bo'lyapti. Keyin yo'q, nima bo'ladi? Ammamnikida. Endi dadam singil keyin bordi, kechki vaqt edi. Shu kechki stolga borasiz, bordik shu. Mana endi bitta narsa, Gavhar. Assalom. Bu narsa bitta sizni boshingizda bo'lmagan. Endi masalan onasi bechira endi mana to'shakda yotib qolgan ekan, onangizlar o'sha payt borma degan ekan, ko'ngliga kelgan ekan. Shuni borib, masalan o'sha 20 kun qaytib kelganda o'shanda olib qolmadinglarmi? Yana ular kelib, endi yaxshi bo'ladi bu yog'i deb olib ketishdi-da. Ha, olib ketishdi. Gohara yigit ichmasmidi? Yangasining gapiga quloq solar edi-da u. Tushunib turibmiz endi balon yoshga kelib uylangan. Har holda oyda qizi olib qochibdi. Ani turmush quraman degan niyati bo'lganmidi o'sha kiyov bolami? Gohara. Men ko'p gaplashmaganman u bilan. U yashaganimda ham ko'p gaplashmaganman. Xo'p, yangalari siz gapiring. Gavharda nechta aka-uka bor? U endi o'z bilan o'zi hozir bechira. İkta abcası, ikta akası var. İkta akası indemedim hap koçkenge? Şimdi hafa buluştu, dadası indi buldu ki kendi barı gapsız buladı deyip indişmedi de. Ha. Ular anca hafa buluştu. Ya o şakın uzı da buluştu. Yaptı buluştu da indi, yaptı buluştu. Fıkhidiyadan unutma değil. Fıkhidiyadan hem unutmagan. Domlanı hap gelip nikah okutup koyu kalıştı. Siz hem indi domlaga razı mandıp koyu kalıyorsunuz deyindi. Shuning uchun hozir yigitlardan ko'ngil umuman qolib ketganda. Mayli, Gavharjon, eng asosiysi tanijoningiz sog', o'zingiz omonsiz. Biron yeringizga shikast yetib, invalid qilib qo'ymagan, nogiron qilib qo'ymagan masalan. Farzandini yetim qilmagan, farzand yo'q mana. Farzand yo'q. Yo, maylide. Ha. Lekin bitta narsa, Gavharjon, endi insonchi bitta shamolda yiqilmaslik kerak. Eh, hayotimizda hali qancha bo'ronlar bor, qizim. Bitti shamolda yiqiladigan bo'lsak biz ayollar qanaq qilib farzandlarimizni himoya qilamiz? Bittagina shamolda yiqilsak biz bu oila degan to'rtta devorni qanaq qilib saqlab qolamiz bolam? Majbur bo'ladi. Nima bo'lsa endi bo'ldi. Bo'ldi bu. Hayotda endi bu taqdir bu. Gavharjon. Sizga aytishganmi chiroyli ko'zlaringiz bor ekan deb? Ha? Qarang, qanaqa chiroyli ko'zlaringiz bor ekan. O'zi ham chiroyli. Xo'sh, Gavharxon, nimalarga qiziqasiz? Uncha hayotga qiziqmayman. Anaqada nima deydi? Onam rahmatli o'tib qoldilar. 10 yildan oshiq yotdi. Qaradim shu kishiga qaradim. Shundan keyin endi mana 1,5 yildan beri endi hamma turmush oyim rahmatli aytardi, men ko'zim tirigida turmushga chiqib, bolali bo'lib ko'ray deb. Asalim, siz ham bitta o'zingiz qolib ketdingizmi yolg'iz? Shu bilan keyin qaradim onamga, shu bilan onam o'tdi. Hozir endi kim bilan yashaysiz? Shu akam, dadam, akamlar, shu kenayim. Demak, azizlar, ayni damda bizni tomosha qilayotganlar bo'lsa, Gavharxon Ikromova 35 yoshdalar, Toshkent viloyatidan. Saldatskiyda turadilar, Quyichirchiq ajrashganlar, kasblari o'qituvchi. Birinchi turmushlarida qozoq millatiga mansub yigit bilan turmush qurganlar, to'g'rirog'i olib qochishgan, rozi bo'lmasalarda, ammo ikkinchi marotaba turmush qurishga mana hozir yor-yor dasturida qatnashib turibdilar, ammo 10 yil davomida onalariga qaraganlar. Hozirda esa
yangilari yor-yor dasturiga boshlab kelganlar. Mabodo Gavharxonni yoqtirganlar bo'lsa, ichingizda 35 yosh, oyday qiz, kasbi o'qituvchi, marhamat bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Ayni damda ekranda siz Telegram botimizni va 195 raqam bilan boshlanadigan 195-60-00 raqamlarni ko'ryapsiz, murojaat qiling. Bu telefonlarga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Qizlarimiz esa albatta savollaringizga javob berishga harakat qilishadi. Yig'lab bizni ham sel qildingiz. Ilohim, keyingi keladigan baxtingizda baxtdan masrur bo'lib yig'lang. Omon bo'ling. Tez kunlarda xudo xolasa Gavharxonga yor-yorla aytib boramiz. Xudo xolasa. Xudo xohlasa. Azizlar, mana shunaqangi gaplar, dasturimiz esa davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Yulduz Egamberdiyeva 29 yoshdalar, Surxondaryo viloyatidan turmushga chiqmagan ekanlar. Yulduzxon, kelinchi qizim. Yulduzxon Egamberdiyeva yoshi 29 da, Surxondaryo viloyatida tavallud topgan, turmushga chiqmagan, bo'lajak turmush o'rtog'i mehribon va g'amxo'r inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori nohaq ish qilish nohaqlikka chidashdan ham yomondir. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum salom. Yulduzxon, yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Yulduz emas, oy ekansiz, go'zallikka boy ekansiz deganlardek, nimaga bu? Sekingina, maxsungina salomlashyapsiz, qizim. Oilada nechta farzandsizlar? 5ta. Nechta o'g'il, nechta qiz? 2ta o'g'il, 3ta qiz. Xo'p, ota-ona bormilar, hayotmilar? Dadam borlar. Onangiz? Onam o'tganlar. Onangiz o'tgan bilan. Eng kichkinasimisiz siz? Ha, mendan keyin bitta ukam bor. Men qizlardan uylanmagan hali. Ukam ham, akam ham uylanganlar. 2 yil avval. Oyim erta o'tganlar, biz yosh bola bo'lganmiz, akam bilan ukam. Ukam ham 14 yoshda bo'lgan, o'shanda men qo'yaman opam. Endi onalik qilganda bu qiz. Bularga onalik uylanmadilar. Yo'q, dedim uylanmadi. Hali ham uylanmadilar. Uylaning deb yettilamish qilib odaylarga. Necha yoshdalar? 62 kirdilar. 62. Ishlaysizmi hozir? Yo'q, ishlamayman. O'zi uyda shu ularga qarab qo'yaman. Otajoningiz turmushga chiqishing kerak qizim, vaqting o'tyapti dedilarmi? O'shan shular sababchi keldim. Ha, yaxshi. Endi hozir siz turmushga chiqib kelsangiz, oilada kim otangizga qaraydi? Akam, ukam uylaganmiz. Endi kelinlar bor-ku? Kelinlarimiz ham bor. Uyda, o'sha yerda, bir hovlida. Ha, dadam yaxshi. Yaxshi. Nimalarni orzulaysiz hayotda? Baxtli yashashni. Ha. Hamma yaqinlarim yonimda bo'lishini xohlaydi. Baxtli yashash uchun o'zini nima qilish kerak inson? Nima deb o'ylaysiz? Mana turmush qurmagansiz. Mana atrofingizni ko'ryapsiz. Yon atrofingizdagilarga qarab fikr qilasiz. Bittasini ko'rasiz, agar oila shu bo'lsa bo'lmay qo'ya qolsin deysiz. Ikkinchisini ko'rasiz, yo oila yaxshi ekan deysiz. Nima deb o'ylaysiz o'zini? Nima qilish kerak baxtli yashash uchun va baxtni olib qolish uchun? Qani 29 yosh kichkina yosh emas endi? Hayotda hamma to'g'ri yo'lda, masalan, to'g'ri hayot kechirsa hamma yaqinlarni qadriga yetsa, tushunsa bir-birini, o'sha menimcha chinakam baxt bo'lsa kerak. Nimaga sizlar faqat o'zingizlarni oxirgi o'ringa qo'yasizlar? Nimaga? Nimaga? Ko'ngil hamisha birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Ko'ngilda Alloh naqshi bor. Inson hamisha o'zini birinchi o'ringa qo'yish kerak ko'ngilni. Meni hurmat qilsin deng, meni sevsin deng. Meni ortimdagi barcha qarindosh urug'larimga hurmat bilan qarasin denglar. Nima uchun sizlar qo'yadigan talablaringiz, mana shu jimgina mikrofonni ushlab buni deysizlar deb bo'ldi, shu bilan ketdi. Hayot ham xuddi shunaqa bo'ladi qizim. Muhabbat ham bu qiz mana otasiga qaragan, ona o'lgandan keyin ikkita opa ukasi bilan nimasiga qaragan, o'sha qarindoshlar bilan bog'lanib qolgandi. Amin opajon. Kimlarnidir deb yashagan, hozir kimlarnidir hisoblayapti. Endi hozir o'zingizni o'ylashingiz kerak. Mana hozir birinchi qarindoshlardan boshladingiz. Xudoyo menga baxt bersin. Men o'zimga yaxshi ko'ra degan, meni yaxshi ko'radigan inson uchratsin. Ular meni qarindosh urug'im yaxshi ko'rsin deyishingiz kerak bo'lim. Ana endi eshiting. Hozir men sizga kichkinagina tokshovcha qilib beraman. Xo'pmi? Mana o'tiring. Shu yoshda hozir Amira opamdan so'raymiz. Amira opajon, siz uchun baxt nima o'zi? Meni oilamni tinchligi, xo'sh, meni farovon yashashim, xo'p, meni sevilishim, farzandlarim hozirgi davrda hammasi atrofimda menga mehribon bo'lishi va men ularga kerakligim, jamiyatimga kerakligim meni baxtim. Ana, eshitdingiz-a? Xo'sh, To'xtamurod aka. Hayotda yashab o'tgan vaqtim bor-ku. Bilaman, shu uylanganimdan boshlab hozirgacha hammasini baxtli yashaganman. Kallani ishlatib yashaganman,
hayatı korup yaşayacağım ben, bilip yaşayacağım. Hayatta... Zavuk olacağım ben, hazırım zavuk olacağım. Ben sizinle gebleşeceğim zavuk menge. Topa doğru, insan hayattan zavuk alıp yaşayabilse yine o baxtını izleşim mümkün. O zavuk ne de? O ailendeki farovonlik, zavuk. Hayattaki tinchlik, ailendeki halovat. Hamma narsa bo'lsa-yu, to'xta Murod aka, halovat bo'lmasa erkak kishida, a? Shuncha olib kelasan, olib keladigan ayoling shu faqat endi zavq olmasdan shu yana boshlasa shu qayerdan kelyapsiz? Unaqa bo'lyaptimi? Prokurorlikni boshlaydigan bo'lsa, Amira opa endi huquqshunos. Yo, savol javob qilarmidingiz? Ba'zida huquqshunosligingizga borib? Yo. Amira opa, to'g'risini ayting. Qayerda bo'lgan-ku? Yo, bo'lmaydi. Bo'lmagan. Masalan, men yo'l ko'rsatishim mumkin. Men bu to'g'ri, men bu noto'g'ri. Vaqti kelsa o'sha mana hozir endi navaralar, avaralar, Xudoga shukr. Agarda o'shalar noto'g'ri ish qilib qo'ygan bo'lsa, o'shanda ham men savol bilan qattiq urushmayman. Mana shu ishi noto'g'ri, o'ylab ko'rgin. Shundan sen manfaatdor bo'lasanmi yo'qmi? Undan keyin menga maslahatga kelgin. Yo'q, Amir opa, bu gaplar yaxshi, lekin umumiy gaplarda. Keling, biz yoshlarga bugun motivatsiya beraylik. Yoshlarga biz nima uchun uchalamiz chiqib saboq beramiz. O'zimizni hayotimizdan boshlaylik. Shaxsan o'zimda ham, masalan, Yulduzxon. Baxtga erish oson emas-da, baxt hamisha shirinlik qiladi-da. Qudratjon, shunda bir paytlar bo'lgan to'xtamurod aka. Kuyovingizni ham ko'ylaklarda pomadalar boshqacha bir hidlar kelganda eshikdan kirganlarda men yoshligimga borib savol berganman. Men tushunmadim deganman. Nimaga ko'ylagingizdan ayollarni atirini hidi kelyapti deganman. Tushunmadim. A nimaga bu pomada sizning orqangizda turibdi desam? Nima men kosmosda yashaymanmi deganlar. Nima deganingiz u deganman. Avtobusda kelyapman, mingtasi mingta atir sepgan. To'rimiz bergan bo'lsa, labi ko'ryapsizmi ustomonlikni? Erkaklar o'shanda ham ustomonlik bilan qalbni yaralamasdan javob berishni bilish kerak. Men endi boshqasini ochmayman sirni. U nima qilsanglar sizlar ko'chada o'zingizlar bilasizlar, lekin ayolni qalbini yaralamasdan sekingina shuvab ketish kerak. Ayollarchi, bilasiz o'sha narsani. Bilib turibsiz, nima bo'lganini ham, nima qo'yganini ham, lekin farzand bor. Mahalla kuy bor. Or nomus bor. Qarindosh urug' bor. Qarindosh urug' bor. Nima qilasiz? Jimgina ichingizga yutasiz. Yutganingiz sizga baxt bo'lib chiqadi. Mana baxtning surati. Xullas, nima bo'lganda ham hayotimizdagi bor narsalarni faqat sizlarga saboq bo'lishi uchun gapiryapmiz, xolos. Amir opamda ham bo'lgan bunaqa holatlar, kimda bo'lmagan, hamda sof aytgandek, agar bo'lmasa, demak, yashamagan ular. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shu tuman bu to'sqinlik. Sizga bir narsani aytmoqchi edim-da. Mabodoga mana qancha qarindosh urug'im, hamma xolam bor bo'lsa, baba bitta ham sizga ma'qul bo'lib qoldi-da, boshqa viloyatda yashaydi. Yo, Toshkent shahriga. Toshkent shahrida. Kelsa kela olasizmi yo so'rab kelasizmi? Yo, xo'p deyman. Xo'p, turgan. Bo'ldi. Shuncha oson savol ekaning nima o'tdi? Erkak kishiga yo'q deb bo'ladimi, deyapti. Demak, hurmatni buyuk chegarasi shu. Xo'p, Yulduzxon, kimgadir savolingiz bormi mana shu davrdan? Yigit-yigitlarga savolingiz yo'qmi? Yigitlar. Savol bormi? O'ylab turgan narsalarim ham ketib qoldi, to'g'risi. Yaxshi. Bittagina savol. Qudrat, diqqat bilan eshitasiz javobni. Dilujon, erkak kishi deganda sizni ko'z oldingizga kim keladi? Dadam, o'zim. Otangiz, a? Xo'p. Umuman o'zi erning surati. Siz endi turmushga chiqmagansiz, lekin otangiz bilan onangizni ko'rgansiz, a? Otangiz nima deganda, onangiz yaxshi yashashganmi? Juda yaxshi yashashgan, ahil inoq yashashgan. Shundan kelib chiqib aytingchi, ayol uchun erkak kim? Ayol uchun eri, menimcha, hurmat qiladigan, ishongan inson bo'lsa kerak. Chunki oyim ham mana shunaqa dadamlar juda hurmat qilgan, dadam ham oyimlar juda yaxshi ko'rgan, mana shu yoshgacha, masalan, shu yergacha uylanmaganlar. Ana 12 yildan beri haqiqiy muhabbat ularda. Ha, yashang. Men hozir yana gapirsam to'xtamurod aka to'xtatib qo'yadilar. Erkak kishi suyanch tog'imiz. Erkaklar bor bo'lsa, ayollar g'amsiz yashaydi. Ularni siz ayrim bir narsalarga e'tibor bermang. Oilangizni boqadi. Bolalaringizga qaraydi, to'yingizni qiladi. Baqirsa baqiribdi-da endi erkak bo'lgandan keyin. Baqirib chidamasangiz u nima qilsin? Shuncha narsani qilgandan keyin erman har narsa derman deydi-da. Erkak kishi oilada har doim og'ir vaziyatdan qolib chiqib ketish uchun tayyor turadi. Eng birinchi masalasi. Endi erkaklar shu narsaga har doim tayyor bo'lsa, oila ham parokanda bo'lmaydi. Deb o'ylayman.
Doğru öyleysiz. Doğru öyleysiz. Hoş, cüdeyim doğru öyleysiz. Yıldızxon? Bu mesela hazır biz sizge cevap veremiz. Biz ise yigitler bilen sohbatımızı devam ettiremiz. Ana shunaqa gaplar azizler. Dasturimiz esa davom etadi. Yor-yor dasturida bir yo'li ikkita kuyovlikka nomzodimizni muhokama qilyapmiz. G'ayratjon Abdullayev 48 yoshda, Qudratilla Haydaraliyev 38 yoshda. Ro'parosi 10 yosh oralaridagi farq. G'ayratjon, Qudratilla, to'g'ri qilgansizlar kelib, noto'g'ri qilmagansizlar. U odamlarning gapi, so'zi shunday oldinglardan shamol kabi o'tib ketadigan narsalar. Hech kimni birov kecha kunduzda bo'la olmaydi. Shuning uchun ham inson aytadiku hayot uch kungina o'zi. Bilasizlar bu narsani. Bir soatdan keyin nima bo'lishi faqat yaratgan egami izmida. Shuning uchun inson o'ziga to'g'rimi? O'zi uchun yashash uchun maqsad qo'ydimi? Shu maqsad sari intilish kerak. G'ayratjon, sizda aytiladigan oxirgi so'z bormi? Hammaga baxt tilayman, baxtli bo'lsin. Baxtim to'p ketsin hamma. Qani sizlar ham hammani qo'ying. Men ham baxtli bo'lib ketay. Ana xudoga shukr. O'zingizga qachon so'raysiz dedim, yetib bordi darro. Hozir chiqib baxtini topasiz. Hozir bo'y, hozir bo'y aytadi, o'zim baxtimga sog' bo'lasiz, baxtli bo'laydi. Ara azizlar, G'ayratjon Abdullayev bani g'oyat portladi. Oxirida zo'r gap aytib qo'ydilar. O'zingizni baxtingizga o'zingiz sog' bo'ling G'ayratjon. Ilohim g'ayratli baxtlar siz tomon qarab yugurayotgan bo'lsin ilohim. Sog' salomat yuringlar. Rahmat kelganingizga, omon bo'linglar. Yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, bizning hamkorlarimiz Kibelixo chiroyli idishlar va albatta Volidam do'koniga biz o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Xo'sh, ayni mana shu yerda esa biz garchand xayrlashgimiz kelmasa-da, ammo xayrlashga majburmiz, chunki efir soatlari poyoniga yetyapti biz uchun ajratilgani. Marhamat. Endi bugungi ko'rsatuvimizdan agar xulosa qiladigan bo'lsak, shu ikkita yigitimiz yaxshi yigitlar. Ikkalasi ham qiynalgan, ayniqsa ani g'ayratlan umuman turib-turibdi-da, hali yigitning ichi to'la-ku. Yig'lab ham yubordi. Yig'labdi-yu, endi agarda bizdan hayajonlanmasa yana yig'lar edi. Men bu kelgan qizlarning taqdiriga endi odam ayniqsa o'g'irlab ketgan qiz, bilmayman, ota-onasi qaqqaradi, ikki oygina yashabdi. Bu hayot hayot emas-da. Men bu turmushga chiqmagan. Ota-onasi deyishga haqqimiz yo'q, bilasiz. Onasi qazo qilgan-ku. Yo'q, uni olib ketganda bor bo'lgan. Yo, bor bo'lgan, keyinchalik qazo qilib ketgan endi. Ketgan, kuyib pishib qazo qilib ketgan-da. Kuygandir, kuygandir. Shuni g'amida ketgandir. Shuni g'amida ketgan. Endi bo'lmaydi. Men bu qizni ancha yoshga kelib qolgan, u qizim bechora og'ir bosuq qiz, bitta oilani tinchitadigan qizlar-da. Men bu oxirgimiz ham juda yaxshi qiz ekan, lekin ani bolaga yoqsa ajab emas. Ajab emas. O'g'irlab ketgan qozoq ham bes prizorni qozoq ekan. Ay, ikkiga olib ketadimi? Shuncha avara bo'lib. U hozir yoshligiga borgandir, boshqasiga borgandir, lekin baribir qaytar dunyo bu. Aytadi, kim qilmagan, kim topmagan. Hamma narsani savol javobi bor. Biz esa azizlar mana shu o'rinda endi xayrlashamiz. Yor-yor sadolari ostida bo'lmagan bo'lsa-da, ammo yor-yor sadolaridan umidvormiz. Sizlar ham duo qiling, qadrli muxlis. Ilohim, mana shu go'shangalarda yor-yor sadolari yangrasin va barchamizni xonadonimizda ilohim, yor-yor sadolari tez-tez yangrab tursin. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishinglar, Xudoyi Xudovanda birgalikda didor ko'rishni nasib qilsin. Yaxshilik kunlarda ko'rishni yurish nasib qilsin. Hayot yo'llaridan osonmas o'tish. Necha sinovlar bor uning yo'lida. Yosh esa 18, 20, 30, borlig'ing taqdirning izmi qo'lida. Taqdirnavsdan ilohim shunday bir iltijo qilib qolamizki, har bir dunyoga kelayotgan chaqaloqning peshonasiga faqat chiroyli taqdirlarni bitgan bo'lsin-u, ilohim bitta baxtida qo'sha qarisin hamma. Ilohim. Demak azizlar, xuddi mana shunday ulug' niyatlar bilan bugun sizlar bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.